Toshkent shahrida yana daraxtlar qulamoqda. Bunga sabab esa kecha kun bo'yi yoqqan qorligi aytilyapti. Toshkent shahrining Chilonzor tumanida 26 ta holat kuzatilgan. Ulardan biri ko'rib turganingizdek, ortimdagi mana bu daraxt hisoblanadi. Toshkent shahar Chilonzor tumani obodonlashtirish boshqarmasi xodimlarini bizga ma'lum qilishicha, ushbu hududning o'zida 4 ta avtomobilni daraxt bosib qolgan. Daraxtlarni asosan igna bargli daraxtlar ko'pincha ag'darilib, sinib tushish holatlari yuzaga kelmoqda. Ko'p yillik daraxtlarimizdan bo'lsa, asosan yasin hamda zarang, shumtol daraxtlarimiz shu daraxtlarimiz asosan ag'darilib, sinib tushish holatlari kuzatilmoqda. Asosan zarangimiz sababki ag'darilish holatiga ular popagiliz bo'lib, asosan mana shu ham mo'rt hisoblanadi. Hozirda Toshkent shahri Chilonzor tumani obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan qulagan daraxtlarni joylardan tozalash ishlari amalga oshirilmoqda. Xo'sh, mazkur holatlarda tan jarohati olganlar bormi o'zi? Avtoulovlarni ustiga tushgan daraxt shoxlari, ag'anagan daraxtlar tushgan bo'lib, lekin unda inson hayotiga va uning omillariga ta'sir qiladigan, daxl qiladigan holatlar kuzatilgani yo'q va tan jarohati olishmadi. Hurmatli fuqarolar, avtomobillaringizni yog'ingarchiliklar bo'lgan vaqtlarda daraxtlar tagida aslo qoldirmang. Sababi daraxtlar qulab, avtomobilingizga zarar yetkazishi mumkin. Dovudxon G'ulomjonov, Nodir Rustamov, Abdurahmon Zaripov, Ovoza informatsion dasturi uchun Toshkent.